Keyingi yillarda yurtimizda yoshlarga e'tibor davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Yoshlarning huquq va manfaatlarini himoya qilish, ularning iste'dod va salohiyatlarini yuzaga chiqarish borasida juda katta salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, yoshlarni siyosiy jarayonlarga keng jalb qilish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati va Qonunchilik palatasi huzurida yoshlar parlamenti faoliyati yo'lga qo'yildi. Bugungi kunda yoshlar parlamenti a'zolari tomonidan mamlakatimizda qabul qilinayotgan qonunchilik hujjatlariga o'zlarini tashabbuslari, taklif va loyihalari bilan faol ishtirok qilmoqdalar. Yangilanayotgan O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonuni loyihasida ham yoshlarning iste'dod va salohiyatlarini yuzaga chiqarish, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish alohida belgilab qo'yilmoqda. Xususan, davlat iste'dodli yoshlarni moddiy ahvolidan qat'iy nazar qo'llab-quvvatlashi kafolatlanishi belgilanmoqda. Bundan tashqari, davlat ilm-fanni rivojlantirishga jahon ilmiy hamjamiyati bilan ilmiy aloqalarni yo'lga qo'yilishi belgilab qo'yilmoqda. Men mamlakatimizda amalga oshirilayotgan siyosiy jarayonlarga befarq emasman va barchani befarq bo'lmaslikka chaqiraman.